Muhterem azizler, bugün nihayette bir uluğ mavzu, nihayette muhim mavzu, dinimizdeki en katta meselelerden bittesi halal kasb baraka kaliti deyip eteledi. Bana şunu metnlere ve şerhlerden işlemiz inşallah. Ötken müelliflerini, sahibi tesniflerini, yani kitap yazgan zatlarını adafş ki, kitoblarni o'qishdan oldin yoki kitoblarni o'qib bo'lgandan keyin ul zoti bo barakotlarga, o'sha zotlarga, kitobni yozgan zotlarga haqlariga duo qilib qo'yishlik o'shalarga bildirgan rahmatimiz bilan teng ekan. Haqqi bilan teng ekan. Tiriklarnichi, tirik bo'lsa-chi, muallifi kitob yozganini muallifi tirik bo'lsa-chi, o'shanga umr, iymon, e'tiqod, yaxshilik tilab duo qilib qo'yish bir insofdan ekan. Allohim bizga bundoq yaxshi mavzularni, muhim mavzularni, zarur mavzularni yuboriyotgan ulamolarni dunyosini ham, oxiratini ham obod etgin. Muhtaram jamoat, dinimiz hamma sohada mu'tadil bo'lishga chaqiradi. Hamma narsada mu'tadil. Al-vasatiyya deydi. O'rtachalikka chaqiradi. Hamma narsada. Dunyoni deb oxiratni, oxiratni deb dunyoni tashlab qo'ymaslikka buyuradi. Ana dinimizning mohiyatlaridan bittasi. Dunyoni deb oxiratni, oxiratni deb dunyoni tashlamaslikka buyuradi. Agar shuni shu qoidalarni, shu prinsiplarni teskarisini gapirayotgan bo'lsa yoki shunga tushmaydigan gaplarni gapirayotgan bo'lsa, u nosog'lom e'tiqod egasi hisoblanadi. Qo'y dunyoni faqat ibodatni qil deb qolsa yoki teskarisini aytsa, qo'y ibodatni faqat dunyoni qilgin deb qolsa, har ikkovi ham dinimizdan chiqib qoladi. Bundan Alloh o'zi aslasin. La rahbaniyata fil islom. Islomda rahboniylik yo'q. Hamma yo'qni yig'ishtirib bir g'orga kirib ketib, bir podvolga tushib, unaqa ibodat yo'q. Jamiyat bilan, insoniyat bilan hamohang yashab dunyo bor. Shuning uchun musulmon kishi ikki dunyoni ham e'tiborga olib yashaydi. Va halol kasb izidan o'ziga hamda ahli oilasiga pokiza rizq izlaydi. Halollik shariatimizda eng asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Eng asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Bizni mazhab ulamosi aytadi. Ulamolardan biri. Iymon, namoz, zakot, roza, haj. Dinimizni arkonimi? Oltinchisiga halol kasb deyvorgan. Oltinchisi ham bor degan. Oltinchisi halol kasb degan. Shu darajada olgan bizda buni. Ozammas ko'pammas. Zero har bir musulmon bajargan solih amallarini qabul bo'lishi, farzandlarini salohiyatlik, oilasini farovonligi aynan luqmasining halol, kasbi korining shariat ko'rsatmalariga muvofiq bo'lishiga bog'liqdir. Hammasi o'shanga borib taqaladi. Halol luqmaga, kasbkorini to'g'riligiga, joizligiga taqaladi. Shunda ozgina farq bo'ladi. Halol odamu kasbi noto'g'ri, masalan. Kasbi noto'g'ri, o'zi halolu portlovchi moddalar ishlab chiqaradi, masalan. O'zi halol, to'g'ri odam. Shu ham bo'lmaydi. Noto'g'ri. Chunki yo'li, uslubi noto'g'ri buni. Keling, uslubi to'g'ri. Dehqon o'zi. Nonvoy o'zi. Shuni uslub, sabab deydi. Lekin o'zi yolg'on. Har xil yomon ishlar bor. U ham xato hisoblanadi. Birodarlar, ikkita narsa muhim. Halol luqma va to'g'ri uslub. Duch kelgan narsani kasb-akan deb qilaveradimi odam? Duch kelgan narsaga kirishib ketaveradimi? Bo'lmaydi, birodarlar. Bu haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shundoq deydilar. Bismillahirrohmanirrohim. Talabul halali vojibun ala kulli muslimin. Halol rizq izlash har bir musulmon uchun vojibdir deganlar. Vojibdir, farzdir. Buni keyingi o'rinlarga qo'yib bo'lmaydi.
Nauzan billah va iyozu billah bunga teskari gapni gapirib bo'lmaydi. Ya bu shart emas desa to'rmas qapta kofir bo'ladi. Qamasa ham bo'laveradi desa to'g'ri kelmaydi. Tirikchilik uchun kasb-kor qilish hayot zaruratlaridan bo'lganligi sababli Alloh taboraka va taolo inson hayoti uchun kerak bo'ladigan barcha sabablarni tayyorlab qo'ygan. Qur'oni Karimda shunday marhamat etiladi. Mazmuniga kelaylik vaqt e'tiboriga ko'ra. Alloh osmonlar va yerni yaratgan va osmondan suv, yomg'ir, qor yog'dirib, u sabablik sizlarga rizq bo'ladigan mevalarni chiqargan zotdir. U o'z amri bilan dengizda suzib yurish uchun kemalarni sizlarga bo'yin sundirib qo'ygan. Yana daryolarni ham sizlarga bo'yin sundirdi. U doimo faoliyat ko'rsatib turuvchi quyosh va oyni ham sizlarga bo'yin sundirdi. Yana kecha kunduzni sizlarga bo'yin sundirdi. Osmon yerni undan yog'dirayotgan narsalarni o'z amri bilan dengizlar daryolarda suzib yuradigan kemalarni daryolarni buruvarish mumkin. Shunday qilib qo'ydi. Alloh tabarak va taolo kecha kunduzni oy va quyoshni bo'ysindirib qo'ydi. Nima uchun qildi? Bandalarim halol rizq izlasinlar, topsinlar deb qildi. Islom dini halol mehnat qilish, kasb-kor qilishni ulug'ladi. Va unga ajr savoblar va'da etdi. Qur'oni Karimning bir necha o'rnida halol kasb qilish ibodat bilan birga zikr qilingan. Jumladan namoz ibodatni ado qilgandan keyin tarqalib Alloh taoloning farzini halol rizq izlash haqida Qur'oni Karimda shundoq deyiladi. Mana sura-i Jumada bor shu aytadiki oyatni ma'nosini aytamiz. Bas qachonki namoz ado qilingach yerda tarqalinglar, Allohning fazlidan istanglar, Allohni ko'p yod etinglar, shoyat shunda najot topsangiz. Namoz tugagandan keyin yer yuziga tarqalinglar. Allohning fazlidan so'rab halol kasb qilinglar, Allohni zikr etinglar. Namoz tugagandan keyin yerga tarqalinglar. Allohning fazlidan talab etinglar. Odamlar savol beryapti. Domla, namozdan keyin qaysi amal ma'qul? Tez ishxonangga yetib olganing ma'qul. Tez. Qayta savdo qilyotding, o'shatga yetib ol. Qayta tirikchilik qilyotding, o'shaqqa yetib ol. Ey birodarlar, biz g'alati narsalarni gapiramiz biz. Namozdan keyin 13 marta aytish kerakmi tasbihni, 33 marta aytish kerakmi? Uni namozdan keyin bundoq qilish kerakmi, buni o'qish kerakmi? Rosa ko'p bunaqa gaplarimiz. Yaqindagi gaplarni eshiting. Endi ko'rinib turibdi, shu o'ng qo'lida bir insult o'tkazdimi, odam falaj o'tkazdimi, har holda o'ng qo'lini ko'tara bilmayapti shu odam, yosh katta odam. Shunga tekkizib bir yosh yigit, bizdan ham yosh. Haligi otaxonga tekkizib savol beryapti. Qoraga u o'ng qo'lda ish kerakmi? O'ng qo'lda ish kerakmi, chap qo'ldami? Ha, o'ng qo'lda ish kerak. Qoshiqda ish kerakmi, qo'ldami? Ha, qo'lda ish kerak, qo'lda. Endi shuni shu farz darajasiga olib chiqib, hali birodar u o'ng qo'l, chap qo'l, qoshiq qo'l unda emas gap. U mahsulotni halol topilganligida gap. Bunaqasiga eshiting gapni, bunaqasiga. Harom xarish aldam suldam qiladigan qo'l tozami, qoshiq tozami? Bunaqasiga ol gapni. Agar juda bunaqa haqiqat izlovchi odam bo'lsa, solishtirib ko'r. Seni qo'ling qilgan ishlarni millionta qoshiqni ham shunga kirmagan. Qanaqa u qoshiq qo'l? Ey birodarlar, asosiy masala qolib, juz'iy masalalarda tortishuv qilmaylik. Bu xato bu, noto'g'ri bu. Hadisi shariflarda eng yaxshi kasb
inson o'z qo'li va savdo yo'li bilan qiladigan kasb ekani aytiladi. Eng yaxshi kasb o'zini qo'li bilan savdo yo'li bilan qilgan kasbi aytiladi. Hadisi shariflarda dehqonchilik, chorvachilik, bog'dorchilik, hunarmandchilik, sanoat va ularni xaridorga yetkazish, ya'ni savdoni o'z ichiga oladi. Bugungi kundagi turli xil xizmatlar ham mana shu savdoni ichiga kiradi. Chunki xizmatlar ham pirovard natijada sotiladi. Rafi ibn Hadish radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam eng yaxshi kasb qaysi deb so'rashganda ul zoti bobarakot javob qildilar. Bismillahirrohmanirrohim. Amalur rajuli bi yadihi va kullu bay'in mabrurin. Eng yaxshi kasb o'z qo'li bilan kasb qilish va har bir yaxshi savdo. Birodarlar, ikkita soha haqida gapiradilar. Bittasi savdo sotiq, ikkinchisi qo'l bilan, demak, ishlab chiqarish. Shunaqa deb aytsa bo'ladi buni. Haqiqatda har qanday davlatni iqtisodiyotini ko'ring, har qanday davlatni rivojlanishini ko'ring, mana shu ikkita omilga bog'liq. Bittasi ishlab chiqarishiga, ikkinchisi savdo sotig'iga, uchinchisi yo'q. Qolgan mana u yangi texnologiyalar, mana u ishlar hammasi mana shu ikkita sohada aylanadi. Ishlab chiqarish, savdo sotiq. Sog'lom mehnatga layoqatli kishining o'zi va ahli ayoli uchun kasbkor qilib mol topishi asosiy farzlardan keyingi farzdir. Tani joni sog' bo'lsa, unga farzdir. O'zini kasbini halolini qilish farzdir. Lekin kasbkor ham farz ekan deb asosiy ibodatlardan ibodatlarni chetga surib qo'yib bo'lmaydi. Mana buni ichida buni o'rtasida muvozanatni ushlash kerak. Xo'p, tirikchilik farz ekan, tushunarlik, halol qilish kerak ekan, tushunarlik, lekin ibodatni ham tashab qo'ymaslik kerak. Ibodat bilan kasb ikkovi hamohang. Ikkovini tashab bo'lmaydi. Yo unisini yo bunisini tashab bo'lmaydi. Ikkovini ushlashga to'g'ri keladi. Musulmon kishi zimmasidagi oila ahlini ta'minotsiz qoldirib, kasbkor qilishni tashlashi yoki tilanchilik yo'liga o'tishi mumkin emas. Musulmon kishini kasbkorini tashlashi tilanchilik yo'liga o'tishi mumkin emas. Balki halol mehnat qilish kerak. Kishining kasbi odamlarning ko'ziga har qancha haqir ko'rinmasin, Alloh taboraka va taoloning nazdida maqbul va sevimlidir. U bizga shunaqa ko'rinadi, farrosh ko'rinadi, ko'chani supurib yurgan ko'rinadi. Bizga u yamoqchi ko'rinadi. Xudoy taboraka va taoloning do'sti bo'lishi mumkin. Kasbni, hunarni birorta joyda ayblashga, nuqson qilishga hech kim haqqi yo'q. Tavba qildim bir joyda. Juda bir katta mansabdor odamni oldida haligi yonida yuradigan bir buqalamir farroshni haqorat qildi, istehzo qildi. Farroshni haqorat nomus gaplardi, gapiryapti ko'pchilik ichida, rahbariyatni oldida. Ali katta rahbar menga qara dedi. Meni onam ham farrosh bo'lgan dedi. Meni dedi, onam farrosh bo'lgan dedi. Qalay bo'ldi. Va birodarlar, birorta kasb, birorta hunarni haqir sanab bo'lmaydi. Kasb qilyaptimi, mehnat qilyaptimi, u ulug'. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarida matnni ma'nosini o'qiyman. Birortangiz arqonni olib toqqa borishi, birortangiz arqonni olib toqqa borishingiz, u yerdan bir bog' o'tinni orqalab kelib odamlarga sotishingiz va Alloh shu kasb sabablik uni tilanchilikdan asrashi
uning odamlardan tilanishi ular yo berib yo bermasliklardan yaxshiroqdir. Tog'ga borib o'tin terib shuni orqalab olib kelib sotgani yaxshi ekan. Odamlar berarmikin? Yo bermasmikin? Buni tan olganlarni mardlar deydi. Bunaqa ma'nolarni tan olganlarni otini mardlar deydi. Mardlardan bittasi Xotam at-Toyi bo'lgan ekan. Xotam at-Toyi. Bu odam mavjud odam bu, bo'lgan odam bu, real shaxs bu. Bu odam Yamanda o'tganlar, Toy degan qabilada yashaganlar, bu kishining o'g'illari Ali ibn Xotam sahobiy bo'lganlar. Hazrat payg'ambarimizga iymon keltirganlar. U kishining navaralari Hujr ibn Adi ham sahobiy bo'lganlar. Bo'layotgan ish. Xotam at-Toyi shu haftada 1 mi, 2 mi butun el ulusni to'plab shunga dasturxon yozar ekan. Hammasi kelgan, haligi dasturxonda yeb ichgan, hamma shu o'tirib o'yin kulgi qilgan, mana shunaqa qilgan. Xotam at-Toyi sal odamlardan xoliroq chetroqqa chiqib tursalar bir otaxon o'tin orqalab kelayotganimish. Otaxonga Xotam at-Toyi. Otaxon, ha bu Xotam at-Toyi dasturxon yozibdi-ku bu. Ha bu bormaysizmi? Yoshingiz kap-katta odam ekansiz, bir yeb ichib yurmaysizmi? O'tin orqalab yuribsiz. Desa, haligi otaxon aytgan ekan. Xotamni yozadigan minnatli dasturxondan orqamda ortib ketayotgan beminnat o'tinim yaxshi degan ekan. Xotam at-Toyi yozayotgan minnatli dasturxonidan, o'shani yeganimdan orqamda ortib ketayotgan o'tinim yaxshi. Bu mardlarning fikri bu. Mana shu gap mardlarning gapi bu. Keyinchalik ham so'rashdi. Ey Xotam, juda sahiy odamsiz, ulug' odamsiz. O'zingizdan ham ulug'i bormi? Bor dedilar. Kim? O'sha otaxonni aytgan ekanlar, o'sha mendan ulug' degan ekanlar. Ana mard. Kasbkor masalasida odamlar bir necha qismga bo'linadilar. Ba'zilar biz Allohga tavakkal qilamiz deb kasb qilishdan o'zlarini chertga tortadilar. Ana. Va o'zgalarga yuk bo'ladilar. Shunaqa toifalar bor, haqiqatan bor. Biz rizqimiz Allohdan, u gapi to'g'ri. Kasb qilishimiz shart emas deydi. Mana bu gapi noto'g'ri. Hazreti İsa aleyhissalatu vesselam bir ibodat qilayotgan zohidni ko'rdilar. Necha yillardan u ibodat qilar edi. Dedilar: "Ey yigit, sen bu yerda o'tirib ibodat qilyapsan. Tirikchiliging nima bo'ladi? Kim senga qaraydi? Oshnonni qanday topasan?" desalar, aytdiki: "Meni akam bor", dedi u yigit. O'sha akam tirikchilik qiladi, xizmat, mehnat qiladi, pul topadi. O'shanikini yeyman dedi. O'zim ibodat qilaman dedi. Seni ibodatingdan akangning ishi afzal ekan degan ekanlar. U birovga boqimanda bo'lgan zohiddan mehnat qilayotgan mo'min yaxshi ekan. U ana boqimanda u. Unisi mehnat qilyapti. U yaxshi ekan. Aslida tavakkal qilish payg'ambarlarning holi, kasb qilish esa ularning sunnatlaridir. Ana. Ana javob. Aslida tavakkal qilish rizqini Xudo tabarak va taolodan, Alloh tabarak va taolodan deb bilish bu payg'ambarlarning ishi bu. Lekin kasb qilish ularning sunnati. Hamma payg'ambarlarning kasbi bo'lgan, hammalarining. Kasbi bo'lmagan payg'ambar yo'qlar, hammalarining kasblari bor. Hatto ba'zilarda bir nechta kasblar bor. O'tgan payg'ambarlar, sahobalar aziz avliyolarning kasbkorlari bo'lgani ma'lum va mashhurdir.
Hazreti Umar aytar ekanlar radıyallahu anh. Meni bir kişinin ko'rinishi lol qoldirdi dediler Amirul Mu'minin Umar ibn al-Xattob radıyallahu anh. Meni bir kişinin ko'rinishi lol qoldirdi. Bunaqa lol qolish Hazreti Umarga hadib chiravermaydi. Eshting, kim lol qoldirgan o kishini? Shunda u haqida so'rasam uning kasbi yo'qligini aytishadi. Va u mening nazarimdan qoladi. Hazrat Umar birovga bir muhabbat qilib bir yaxshi bir munosabatda bo'lib tursalar, shuni kasbi yo'q ekan. Nazarimdan qoldi dedilar. Nazarimdan qoldi dedilar. Bir toifa odamlar kasbkor qilishda nuqsonga yo'l qo'yadilar. Va halolmi harommi ajratib o'tirmaydilar. Haromni gunohini yelkalariga olishlari bilan birga kasblarini barakasi ketadi. Baraka bilan raqam ikkovi hech ham moslashmaydi bir-biri bilan. Umuman baraka boshqa, raqam boshqa. Lekin raqamda baraka bo'lishi mumkin. Barakada raqam bo'lmaydi. Raqamda baraka bo'lishi mumkin. Barakada raqam bo'lmaydi. Masalan, birovni ming so'mida milliardlarni, millionlarni barakoti bo'lib ketadi. Birovni millionlari, milliardlarda bir so'mni barakasi bo'lmaydi. Halol kasb ana shu barakani hosil qilar ekan. Baraka degani ko'payib ketish degani. Haromning gunohini yelkalariga olishlari bilan birga kasblarni barakasi ketadi. Eng yomoni haromdan o'sgan go'sht kishining dozoqqa yetaylaydi. Ya tavba qildim. Haromdan go'sht hosil bo'ladi endi. Odam, hayvon, hammada go'sht hosil bo'ladi. Go'sht yo'q, hosil bo'ladi yo ketadi. Haromdan hosil bo'lgan go'shtlar dozoqda kuymasdan qolmaydi dedilar. Albatta kuyadi dedilar. Haromdan hosil bo'lgan go'shtlar dozoqda kuymasdan qolmaydi. Ba'zilar halol kasb qiladilar, lekin dunyo ularning Alloh taoloning haqqini ado qilishdan to'sadi va oxiratlarini boy beradilar. Ming afsus. Shunaqa halol to'g'ri odamlar bor. Hayron qolasiz. To'g'ri gapiradi, to'g'ri harakat qiladi. Ming afsus ibodatda emas. Robbim, Rasulullohim demaydi. Bu haqida Qur'oni Karimda shundoq deyiladi. Oyatni tarjimasini o'qiyman. Kimki oxirat ekinini savobini istar ekan, biz unga ekin hosilini ziyoda qilarmiz. Kimki oxirat ekinini savobini istar ekan, biz unga ekin hosilini ziyoda qilarmiz. Kimki dunyo ekinini istar ekan, biz unga o'shandan berarmiz va uning uchun oxiratda nasiba savob bo'lmas. Niyati to'g'ri qilish kerak ekanda. Oxirgi toifa odamlar kasbkor qilishning shariatga mos yo'lini tanlaydilar. Ularning maqsadi Alloh taoloning roziligi bo'ladi. O'zlarining haqlarini oladilar va zimmalaridagi burchlarini ado qiladilar. Haloldan infoq ehson qiladilar. Mana shu shariatimiz bizda talab qilgan kasb yo'lidir. Ba'zi odamlar halol bo'ladi, to'g'ri hatto harakat qiladi, maqsadi to'g'ri bo'ladi, ibodatni ham mahkam ushlaydi. O'sha kasbi kori orqali haloldan yaxshi yo'llarga sarf qiladi, xarajat qiladi. Mana shu shariatning eng ulug' odamlaridir. Nihol bizga kelib, bolam sizga o'xshasin deydi. O'zingga o'xshasin bolang, qo'y, menga o'xshamasin. Havas qiladigan bitta toifa ekan. Ba'zilar ikkita degan. Birinchisini aytgan. Haloldan kasb
qilib ibodati bilan halolga sarf qilayotgan odamga havas qilsa bo'lar ekan. Shunga o'xshasin bolam, shu odamga o'xshab yursin bolam deyish mumkin ekan, joiz ekan, kerak ekan. Ikkinchisi ilm olgan, ilmiga amal qilgan inson. Birodarlar, dunyodagi eng ulug' shaxslar hammalari shu peshona teri bilan halol yo'l bilan ibodatini mahkam ushlagan odamlar ekan. Shuni butun der ekan, butun. Ota-bobolar shunaqa gap borardi, bu butun odam derdi. Butun degani o'sha dunyo oxiratni muvozanatini bilgan odam ekan, butun ekan u. Qolgani chala ekan. Bugungi kunimizda ko'pchilik endi mana qanday yozilsa shunday o'qiyapman. Hech qoldirib ketish yo'q. Ana shuni eshitib turinglar. Bugungi kunimizda ko'pchilik dindorlik, taqvodorlikni namoz, roza, haj bilan o'lchaydi. Mana. Boshlandi bu yoq. Yuqoridagi ibodatlar taqvoni asosi bo'lsa ham, ba'zi odamlar nazaridan qochirayotgan bir nuqta bor. Namoz, zakot, roza, haj bu ibodat bu. Lekin bir narsa nazarda qolib ketyapti. Bu bandaning haqqidan hazar qilmaslik. Birovning haqqidan hazar qilmasa uning ibodati nima endi? Soqoli nima, do'ppisi nima, qilgan haji nima? Jumaga chiqadi. Lekin tosh tarozidan uradi. Ya tavba. Bor shunaqasi bor. Ro'zani tutadi, ammo shartnoma va va'daga vafo qilmaydi. Zakotni beradi, biroq imkon bo'lib qolsa shubhalik yoki sifatsiz xalqqa zararli mahsulotlarni ham sotaveradi. Xizmatni sifati bajarishga ahdlashadi, lekin va'dasini bajarmaydi. Shuning uchun ham Imom Muhammad rahmatullohi alayhi taqvo haqida birorta kitob yozib bering deilganda u zot ana savdo sot haqidagi kitobni yozib qo'yibman-ku deb javob berganlar. Imom Muhammad Imom Azam rahmatullohi alayhining ikkita shogirdlari bo'lgan Imom Abu Yusuf deydi u kishini rahmatullohi alayhi. Ikkinchilari Imom Muhammad. Imom Muhammaddan mazhabimizning asosiy patvolari kelgan. Shu odam orqali kelgan. Shu odam aytgan ekanlar: "Ey, halol kasb qilish to'g'risida kitob yozib qo'yganman-ku. Taqvo haqida yozib bering bizga bir kitob. Halol kasb haqida yozib qo'yganman-ku." Muhtaramlar. Shuni ham o'qiylik endi, uzr. Qiziq joyga kelib qoldi. Vaqt bo'lib qoldi lekin. Kitob chiqaradigan va uning savdosi bilan shug'ullanadiganlar ichida mualliflik huquqini paymol qilishi ham bor. Plagiator deydi. Kitob o'g'risi u, ma'no o'g'risi. Undan olib yozgan, undan yana ger deb yuradi. Men palonchi, palonchi. O'zi o'g'ri u, mutaham. Anaqa u. Birovni yozgan narsalari, birovni tuzgan narsalarini o'g'irlash ham o'g'irlikka kiradi. Bir kishi yillab mehnat qilgan narsani bir necha kunda o'ziniki qilib nashr qilib chiqaryapti. Topgan puli halol bo'ladimi? Shu to'g'ri bo'ladimi? Keyingi paytlarda turli xil xalq ehtiyoji mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi firmalar ichida mahsulotiga mashhurroq firmaning emblema savdo belgisini qo'yib sotish ko'payib qoldi. Brand deydi, brand. Birovni brendini qo'ysa savdosi yurib ketadi. Shu halolmi shu? Masalan, bir firma yangi kir yuvish kukunini kashf qildi deylik.
bu işga ko'p mablag' va vaqt sarflagan, kukunga kerakli moddalarni me'yorda qo'shgan, o'ziga yarasha mijoz ham orttirgan, shu paytda bir qallab chiqib mashhur firmaning nomidan qalbaka arzon mahsulotlar chiqara boshlaydi. Endi qoridomlar buni yozayotgan zotlar yumshatibroq yozishibdi. Sal randalab yozishibdi. O'zi aytilganki, qisqa qilib hadisda al muzawwaruna laysa minna deyilgan. Buni yodlab olish mumkin. Qiyomatda Rasulullohning hadislarini bilarmiding desa, ha bilardim. Al muzawwarun laysa minna. Muzawwar degani qalbakilashtiruvchi, meni ummatim emas deganlar. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Qalbak unaqa qalbagi narsa yo'q. Uni qilish ham yo'q, uni yo'liga kirish ham yo'q. O narsa halollikdan uzoqdir. Allohim barchamizga tavfiq bergin, rusht bergin, hidoyat bergin. Allohim xatolar qilmiz-ku, gunohlar qilmiz-ku, uni kechirgin. Tavba qildik. Halol kasbni hammamizga nasib etgin. Halol kasbdan nasib etgin. Unga barakotlar kirgazgin. Uni Allohim o'zing aytgancha sarf qilmoqni barchamizga nasib aylagin. Yana bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh.